Yangi yo'llik bir otaxon Toshmo'riga yo'l oldi. Baliq tutmoqchi bo'lib, qarmoni suvga soldi. Chunki baliq ovlasa ketar ekan g'am dardi, bir vaqt po'kat qimirlab, shart qarmoni ko'tardi. Qarmoqqa oddiy emas, oltin baliq ilindi. Ota, tilangizni tilang deya yalindi. Otaxon quloq solmay oltin baliq gapiga, sho'rlikni shartta ushlab, tiqdi xalta qopiga. Zorlanadi baliqcha ne qilishni bilmasdan, xaltani ichida ham yalnat tinmasdan. Ota, ota deb sho'rlik o'zini urar har tomon. Tilangizni bajarayin otaxon. Sizda velosiped ham yo'qligini bilaman. Xohlasangiz Nexia yo Matiz sovg'a qilaman. Faqat meni qo'yib yuboring, ketay uyim dengizga. Istasangiz yosh kampir topib beraman sizga. Otaxon quloq solmay oltin baliq so'ziga, masa qilib yeyman deb so'zlab ketar o'ziga. Uyga yetib keldi, pichoqni qo'lga oldi. Uni ko'rib baliqchi yalinib dotvoy soldi. Ota, o'ldirma meni deb to'kar ko'z yoshini, ammo otaxon shartta kesdi uni boshini. Qornini yorgan edi, suyagi ham zar ekan. Afsus ota sho'rlikni quloqlari kar ekan. Bilmabdi tilagingni bajaraman deganda, chunki baliqning gapini eshitmagan ekanda. Omad berar Xudoyim. Ixlos bilan kutsangiz, gapiga quloq soling, agar baliq tutsangiz.